Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim va kanalim mehmonlarim. Bugun sizlarga juda mazali burger qilib ko'rsatmoqchiman. Burgerda masallig'ini olgani bir kichik rinokka boramiz va uyga kelib sizlar bilan birgalikda burger tayyorlaymiz. Qizlar, ko'chada mana shunday ovish sabzavotlar va mevalar mana shunday sotishadi. Har chorshanba kuni kelib mana shunday sotadi. Bu ancha arzon, nimaga qaraganda tipa как mini rynok, mana shunda mashinada keladi mana shu yerga. И sotishadi. Rosa arzon. И produktlar yaxshi. Bir xil payt pishmagan ham bo'ladi, yangi pishi hali pishmagan. Olib kelishadi, biz ham keldik hozir olishga. Qizlar, burgerni ingredientlarini hammasini olib keldim. Nisa rosa yaxshi ko'radi fast food burgerlarini. Shunga uyga qilib berishga harakat qilaman. Ham foydali produktlardan, ham fast foodsiz. Xullas, men burgerni tovuq farshidan qilyapman. Tovuq farshi bizada sotadi, bo'lmasa o'zlaringiz mesorubkadan chiqarib olsangizlar, rosa mazali chiqadi tovuq farshidan. Ichiga tapga qarab pripravalar solib olamiz. Meniki paprika soldim, tuz, zira, kinza, imbir va kurkuma solib oldim. Xullas, uyimizda qanaqa ziravorlar bo'lsa, o'zimizga yoqqan ziravorlardan solib olamiz. Va yaxshilab aralashtirib, ichiga yana grechka solyapman. Mazali va foydali chiqish uchun grechkani birinchi pishirib olaman va pishgandan keyin farshimni ichiga solaman. Yaxshilab aralashtirib, kotletimni qovurib olaman. Burgerimni grechkasi tayyor bo'lguncha men sousni tayyorlab olaman. Sous uchun sho'rva dreng, ketchup, mayonez va dополнительно uyimizda topolsak bo'lsa, o'zimizga yoqadigan dополнительно sous solsak bo'ladi. Bulardan men chesnochni sous va mangoli sous solib oldim ichiga va aralashtirib olamiz. Mana bo'ldi, sousimiz ham tayyor bo'ldi. Grechkam tayyor bo'ldi. Grechkamni farshda ichiga solamanda yaxshilab aralashtiraman qizlar. Men tovuq go'shtiga qilganim uchun tovuq go'shti farshi o'zim bir-biriga yopishib turadi. Ichiga mana shu narsalarni, ingredientlarni solsak ham ajralib ketmaydi bir-biridan. Bemalol kotlet yasab qovurib olsak bo'ladi. Qovurib olganimdan keyin bizaga yana piyoz kerak. Piyozni artib, yaxshilab yuvib, sariyog'ga qovurib olsak, shirin piyoz tayyor bo'ladi. Shirin piyozni o'rtasiga, burgerni o'rtasiga qo'yish uchun kerak bo'ladi bizga. Thank you.
Mana hamma ingredientlarni tayyorlab oldim. Farshimni, kotletimni qovurib oldim, piyozni qovurib oldim va sousni ham qilib oldim. Endi uyimizda bor narsalardan ichiga dополнительно sovasak bo'ladi. Ya'ni sousni surtdik, piyozni qo'ydik, kotletimizni qo'ydik. Yaxshi ko'rsak pomidor o'rtasiga, sho'rbodring yoki oddiy bodring qo'yib, zapravka qilib iste'mol etsak bo'ladi. Mana shirin juda mazali, самое главное foydali burgerimiz tayyor bo'ldi. Bunaqa burgerlardan keyin bolajonlarimiz fast food, McDonald's burgerlarini hech ham so'ramaydi. Har doim shunaqa burger qilib bering deydi. Где вкуснее, Макдональдс или тут? И тут, и Макдональдс. Я выбираю. Одинаково? Я выбираю и тут, и другое. Да, дай покажем. Очень вкусно, да? Угу. На, кушай. Белиссимо. Давай теперь попрощаемся, а тебе приятного аппетита, моя Джана. Если вы делаете... Как мы вот такой, вам тоже приятного аппетита. Всем пока и хая! Хая! Кушай.